Kechagidek esimda. Charaqlab turgan quyosh, qorakal sigirimning somon kavshashi, bizning kulgularimiz, doppayib turgan somon g'aramlari, cheksiz paxtazor va yalang'och qo'llardagi chaynalgan donlar. Men bu voqeani qog'ozga tushirar ekanman, unda o'zimning ham, do'stimning ham ishtirok etishini istamadim. Hammasi o'sha inson tilidan hikoya qilinsa, maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Balki jonli ham chiqar. Lekin uning bu hikoyaga tushmagan, qalamim ojizlik qilgan ko'p dardlari va quvonchli damlari bo'lganligiga ishonchim komil. Endi men bilan bu voqeaga guvoh bo'lgan do'stimga bir ikki og'iz so'z aytmoqchi edim. Uning yaqinda, ya'ni mustaqillik bayrami arafasida to'yi bo'ladi. Men unga baxt tilar ekanman. Quyidagi gaplarni unga aytishni istardim. Temur, bizning bolaligimiz ham zo'r o'tgani. Paxta dalalari, somon poyalari, daryo va ariqlarda cho'milishlar hozir tushday eslayman. O'sha kun, u yerdagi manzara yana ko'z oldimga kelib, g'alati bo'lib ketdim. Bilasam, keyin oylab dalaga chiqmay qo'ygandik. Ko'z oldimdan o'sha qiyofa ketmay, ancha qiynalgandim. Shunda necha yoshga kirar edik? Menimcha 6 yo 5 yoshlarda. 1989-90 yillar edi. Biz shu yoshda mehnatda edik. Tom ma'noda mehnatda. Mayli ish qilib pishdik. Paxta dalasida oppoq paxta bilan birga yoshligimizni ham terdik. Kim bo'lmoqchi edik? Orzu va jo'shqinlikni umidsiz o'tgan kunlarga ko'niktirib, aldab, avrab, vujudimizdan quvib yubormadikmi? Orzularing o'lmadimi, do'stim? Qo'y. Bu haqda to'ydan keyin gaplashamiz. Eng muhimi orzularimizni batkirdor, ishonchsiz, umidsiz insonlardan saqlaylik, oshna. Ezgu o'ylar suryapsanmi? Demak, sen harakat qilishing kerak. Shunda sendan odamlar baraka topishi mumkin ekan. Do'stim, sening to'ying bo'layotgani qanday soz? Axir 30 dan 1-2 qadam sakrab qo'yuvding. Mayli, bir maza qilib o'ynaymiz. Men seni shu qutlug' bayramli kunlar bilan chin dildan tabriklayman. Matonatli elimiz omon bo'lsin. Shu hikoyani senga bag'ishlayman. Momo toliqdi. Tizzasi achishib, tomirlari tortishganday bo'ldi. Enkayib tovoniga 1-2 urdi. Yaxshi bo'lmadi. Katta ro'molining uchi yerga tegib chang bo'lgani qoldi. Qaytib qaddini rostlashdan ko'ra tuproq va tosh aralash yo'lning o'rtasida xansirab o'tirib oldi. Peshonasida yaltirayotgan terni ro'moli bilan artib, keng, uzun, qizil gulli ko'ylagini silkib ichiga shamol haydadi. U o'tirganicha tez-tez chuqur-chuqur uf tortar, keyin birdan tavba qilib shukronalik keltirardi. Tesha momoning 10 qadam ham yurmasdan kavushining ichini ko'mib ketayotgan tuproq ko'cha badiga urdi. Bo'lmasa, avvallari bu yerdan necha bora ko'z ochib yumguncha o'tib qishlog'iga yetib olgan, hozir ham buning uddasidan chiqishi tayin deb o'ylagandi. Qayda? Ancha kucha qaytibdi. Yoshligi ketibdi. Shu yerga kelguncha 10 martalar dam oldi-yo. Issiq va chang baloday g'ashiga tegyapti. Yo'lning na boshida, na adog'ida biron zot ko'rinadi. Yo'l xuddi tuproq oqib yotgan daryoday mavjlanib turibdi. Uydan katta ro'mol o'rab chiqqaniga afsuslandi. Bunday jaziramali kunda bu uzun pushti ro'molni o'rab yurish biram azob. Nima qilsin? Qanday qilib kuyovning uyiga kichkina ro'mol o'rab borsin? Nomusga qolmaydimi? Tinch o'tirgani ma'qul. Har holda qaynona degan oti bor, o'ziga yarasha hurmati bor. Boyagi bir-ikkita o'tkinchi shaldiroq mashina o'tganda puliga qizg'anib to'xtatmadi. Bo'lmasa ro'molini uchiga tugib qo'yilgan tangalari bor. Biroz kam pul berganda ham uning yoshi hurmati yo'q deyishmasdi. Lekin birovga kuni qolishni istamadi. Pulini esa qizg'anadi. Momo dasht yo'lining o'rtasida issiqlik zig'anak bo'lib o'tirardi. O'zining nafas olishi ham ichiga o't purkayotganday tuyular, yurishdan erinar, borgan sari madorsizlanib borardi. Xansirashi oshib borar, lablari quruqshab suv ichkisi kelardi. Bu cho'lda suv qayerda? Faqat tuproqgina bor. Bu yerda tuproqqa bo'kib o'lish mumkin. Lekin momo yo'lni bosib o'tishiga ishonchi komil. Axir necha marta shu yerdan shamol singari yilgan. Bu gal ham bir amallab yetib oladi. Faqat nabiralari chaloqni ichib tugatib qo'yishmasa bo'lgan. Muzdek chaloqqa yetib borsa bo'ldi.
Momo yana yo'lga tushdi. Uning bosgan izlardan chang ko'tarilar, lekin bu chang ham qaynoq issiqdan hayiqqanday birdan g'oyib bo'lar. Xuddi namiqib qolgan gugurt donasining bir o't olib o'chib qolishiga o'xshardi. Tepasida quyosh tirshayib turib jonini olar, yenglari keng ko'ylagidan har zamon ichiga oralagan jimitday shamol joniga huzur edi. U yo'l boshidan mashinaga o'tirmaganiga afsuslansa-da, endi o'lsa ham o'tkinchi mashinalarga chiqmaydi. Axir, shuncha yo'lni piyoda bosib o'tdi. Bu mashaqqat bekorga ketsinmi? Tesha momo kavushga kirgan tuproqni to'kib tashladi. Yalang oyoqlarini tosh qum aralash tuproq kuydirdi. U tovonida turib qoldi va tezda kavushni kiyib yana yo'lida davom etdi. Negadir qo'shiq xirgoya qilgisi keldi. Avvallari onasi bilan olis bir yo'lga chiqqanlarida yoki osmonga sochilgan cheksiz yulduzli tunlarda aytadigan qo'shiqni aytgisi keldi. U inson zotini burdalab tashlashga tayyor turgan saraton issig'ida yolg'iz qadim momolardan qolgan qo'shiqlarni yosh qizchalarday kuylay boshladi. Momo bu qo'shiqni qachon aytgani, o'zi umuman oxirgi marta qachon qo'shiq kuylaganini ham eslay olmadi. Xayolida faqat go'dakligi va munkayib qaragan hozirgi kuni gavdalandi. Kelini buloqning muzdek suviga qiladigan chalopni yegisi keldi. Agar yeta olmasa quruq non kavshashga to'g'ri keladi. O'g'lining ishi yurishmaganidan beri shu xol. Avvallari ustachilik qilib yaxshi pul topardi. Bugun ko'cha to'la usta. Eh, kampirning tomog'i qirilib, burni achishdi. U tez yurishga harakat qilmasin, avvallari paxta egatlari sovuq yegan oyoqlari bunga yo'l qo'ymasdi. U bir yoqasi yontoqzor, bir tomoni bosh adog'i yo'q paxtazor bo'lgan yo'ldan qishlog'i tomon odimlab borardi. Qizini eri tushmagur o'las qilib uribdi. Shunga tesha momoning ichiga chiroq yoqsa yorishmaydi. Yo'lgan yo'li ummaydi. Kuyovini qarg'ay desa xudodan qo'rqadi. Nabiralarining otasi ularga osh non berib turibdi. Ko'rgani bormaganda kuyovining bundayligini bilmas ham ekan. Qizini ko'rib qo'rqib ketdi. Ko'zi to'q jigarrang bo'lib, fonarning ko'ziday bo'lib bo'rtib turar, o'zi esa piqillab yig'lardi. Kap-katta ayolning bolalari qoshida yig'lab o'tirishi g'alat ko'rinar ekan. Momoning ko'zlari ham namlandi, lekin buni hech bir zotga sezdirmadi. Sezdirib bo'ladimi? Qo'ling singur shunaqa ham urasanmi? O'zingning xotining-ku, u senga erkak kishimi, nozikkina et bo'lsa, deb o'yladi. Chola tirik bo'lganda kuyovni tiyib qo'yardi. Hozir qari kampirning qo'lidan nima ham kelsin. Uka akalari ham o'z ro'zg'orini zo'rg'a tortqilab yurishibdi. Qizini olib ketay desa 5-6 ta bolasi bilan qayerga ham sig'ardi. Momo hamon bukchayganicha qo'llarini orqaga qilib, tuproq to'lgan yirtiq kovushini sudraganicha o'rmalab borardi. Katta oq qizil toshlardan tizilgan munchog'i har zamonda bir-biriga ishqalanib ovoz chiqarardi. Yig'lab hayotdan to'yib ketdim deydi. Ahmoq qiz qanday uyalmay aytadi? Shu gapga qanday tili boradi? 5 ta bolasichi, kimga qoladi? Kim tarbiya qiladi? Kimda ko'z yo'q yig'lagani? Kimda til yo'q dardini aytib javragani? Chidash kerak, chidash kerak. Rahmatli otasi aytganday, hayot o'yin emas, aslo o'yin emas. Momoning bir paytlari jon oluvchi ko'zlari qisildi. Oq aralash butalmagan uzum daraxtiday o'sib ketgan qoshlari uchdi. Uning borgan sari issig'i oshib, ichi yonib borar. Momo buni saratonning kasriga to'nkab chang yutib boraverardi. Kim faqat to'kis baxt bilan quchoqlashib yotadi? Nima? Mening ko'zimga hayot qorong'i bo'lmaganmi? U dunyoga ketish oson, bu yerdagilarga qiyin. U yoqqa munosib borish mushkul, juda mushkul. Eh, Xudo birovga muhtoj qilmaygina jonimni olgin. Oyoqda jonimni olgin. Tesha momo bosh adog'i ko'rinmaydigan chang ko'cha chekkasidagi paxta uchun to'kilgan gung yonida cho'kkaladi. Qo'li yetar tarafda bir kattaroq tosh bor ekan. Traktorning baloniga tirishgan bo'lsa kerak. Shuning ustida biroz nafas rostlashni niyat qildi. Boshidan katta ro'molini oldi. Terlarni artdi. O'zini juda xorg'in va nochor his qilib ketdi. Keyin yana qizi yodiga keldi. Qizi bilan tun bo'yi gaplashib chiqishdi. Tuni bilan o'g'il nabirasi tinmay yig'ladi. Qorni to'ymasa kerak-da bechoraning. Enaga sut bo'ladigan ro'zg'orda na go'sht bor, na osh qatiq.
Nima bo'lganda ham yashash kerak. Bolalari katta bo'lsa, ota-onasining qavatiga kiradi. Qiziga yig'lama dedi-yu, kampirning o'zi ham yig'lab yubordi. O'rtanchi nabirasi qo'rqoq bo'lib qolibdi. Tuni bilan alaqsirab chiqdi. Keyin chiroqni o'chirmay yotishga to'g'ri keldi. Buning ustiga kampirni pashsha taladi. Kenja qiz nabirasi joyini xo'llab qo'ydi. Uy sasib ketdi. Qizi esa bunga beparvo dardini dasturxon qilish bilan ovora. Shunday ahvolda uxlab bo'ladim. Kampir mijja qoqmay chiqdi. Keyin alla mahalda kuyovi keldi. Kampir kelganini bilmay xotinining enasidan bo'ralatib so'kib ketdi. "Hey, sening enangni!" deb og'izdan shoda kirib bodi chiqdi. Qizi yig'ladi. Kampir tishini tishiga bosdi. O'zini haqorat qilishlarini chidab eshitib turdi. Choli o'lganiga 10 yil bo'lgan bo'lsa, shuncha vaqtdan beri birovdan so'kish eshitmagan edi. O'g'illari eshitib qolsa, kuyovini tiriklayin go'rga tiqishardi. Momo ko'zlardan oqqan shashqator ko'z yoshlari burishgan, titrab turgan qo'llariga tushdi. U ko'z yoshini bag'riga bosdi. Hech kim ko'rmaydigan qilib bosdi. Deraza darchasidan kirgan o'g'ri shabada uning ko'zlaridagi namni muzlatardi. Qizi erining og'ziga tizzalab emaklab yopishdi. Enamni so'kmang, enam shu yerda, enam shu yerda deb yig'layverdi. Kuyovi qizini shaltoqsan deb so'kdi. Farosatdan asar ham yo'q deb so'kdi. Erini uxlatib kelgan qizi kampirning burishgan yuzlariga kaftlarini qo'yib siladi. Ko'zlaridan o'pdi. Kampir esa beparvo qiziga kimdir kelganday bo'ldimi? Ko'zim ketib qolibdi. Ering hali ham kelmadimi? Qayerda yurgan bo'lsa ham eson bo'lsin, omon bo'lsin. Qizi onasiga javob berish o'rniga uning to'kilib ado bo'lgan sochlari orasidan qo'lini o'tkazdi va uni qattiq quchoqladi. Ertasiga kechagi xijolatli vaziyatdan uyalgan shekilli kuyovi tong otmasdan qayergadir daf bo'libdi. Nahordan uyi tomon yo'lga chiqmoqchi edi, lekin ko'ngli bo'lmadi. Qiziga biroz yordam berishni o'yladi. Qizi kirchilarni yuvib olgunicha farzandlariga qarab turdi. Katta nabirasi maktabdan kelgandagina uyga qarab yo'lga tushdi. Tushlikka ham qaramadi. Biladi, sigir yo'q, tushlikda chalob ichkisi keladi. Pomidor to'g'rab oq piyoz to'g'rab muzdek chalobni ichkisi keladi. Faqat shunga ulgursa bo'lgani. Bugun ham momo qiznikida qoladi deb unga chalob olib qo'ymagan bo'lsa, u kechki ovqatgacha non kavshaydi. Tezroq harakat qilishi kerak. Tuproq yo'ldan bezgan momoning xayoliga paxta egatlari ichidan kesib chiqsam-chi degan fikr keldi. Axir yo'l qisqargan, bu tuproq va chang ko'chadan qutilgan bo'lardi. Momo miyasiga kelgan fikrni ko'p ham o'ylamay egat tomon yo'l burdi va paxta oralab ketdi. Ketar ekan o'zini kelib qolishi mumkin bo'lgan mashinalarga qo'l ko'tarib qo'yish xavfidan ham qutilgan his qildi. Buning ustiga paxta egatlari tekis, hech qanday tuproq va changsiz edi. Kampir paxta oralab yurishi bilan yoshligi ko'z oldiga keldi. Axir uning bolaligi shu paxta egatlari bilan birga o'smadimi? Shu yerda birinchi marta kuldi, shu yerda birinchi marta cholini uchratdi. Ular bir-birlariga paxtalar orasidangina qarashdi. Paxtalar orasidangina qiz yigitning bo'yini ko'rdi. Nozlanib qovog'ini uydi. Uning bilaklariga razm soldi. Keyin uyatdan kuygan yuzlari qizardi. Odamlarning uchrashuv joyi ham shu joyda edi. Momoning tabi tirriq bo'la boshladi. Bekor qildi yo'q, lekin orqaga qaytmaydi. Irim bildi. Agar shu uzun paxta dalasining boshiga chiqib olsa, u yog'i o'zining qishlog'i. Uygacha bir qadam degani. Ha. Paxta uning joni edi. Jonini oldi. Paxta qoni edi. Qonini ichdi. Bir paytlar brigadirning otini ko'rishi bilan ayollar joni chiqar, bolali ham, bolasiz ham, tuqqani ham, tug'ayotgani ham shu paxtazorda bo'lishlikni shart deb bilardi. U paxta orasidagi katta kesaklarga urilib ketar ekan, shunchalik paxtadan nafratlanishini o'ylab qo'rqib ketdi. Axir shu egatlar ichida ikkita bolasi tushib qoldi. Buni faqat yig'lay-yig'lay eriga aytgandi. Eri o'sha kuni erkalab, dori anqiyotgan sochidan silab qo'ygandi. O'shanda ichidagi gumonasi bilan birga ichak chavag'i qo'shilib tushib qolganday bo'lgandi. O'lib qolsam kerak deb o'ylagandi. Ichaklari joyida ekan. Joni, qalbi, ishonchi tushib qolibdi. Bag'rida buning o'rnida butun vujudi bilan paxtaga bo'lgan nafrat shakllandi. U nafrat tug'di. Oppoq nafrat. O'sha mash'um kun taroziga chiqmay, paxta yaproqlarini pana qilib yotdi. Qon kelishi to'xtamay ancha vaqt azob chekdi. Keyin kun qoraygachgina gandiraklab uyga qaytdi.
ikincisi ham paxta ichida erta nobud bo'ldi. Paxtaga o'g'it bo'ldi, bolam bechora deb yurdi kampir. Momo nam tuproqqa oyog'i yetganligini his qildi. Yam yashil barg chiqargan paxta nihollariga qarab ko'ngli aynidi. Keyin yerning biroz namlanganligini ko'rib, adog'i loy bo'lsa-chi degan xavotir paydo bo'ldi. Nachora, ortdagi chang yo'l ham ancha olisda qoldi. Faqat oldinga odimlash kerak. Nima bo'lsa bo'lar. Tesha momo terlab ketgan peshonasini ro'moliga artdi. Keyin asabiy ro'molini bo'ynidan olib, yelkasiga tashladi. Bunga ham ko'ngli to'lmadi. Yoki biror narsaga ilashib tushib qolishdan cho'chidimi, beliga bog'lab qo'ydi. Momo xansirab qora terga bo'kdi. U paxta dalasining o'rtasiga yaqinlashgan sayin yerning namligi ortib borar, shu bilan birga momoning xavotiri ham oshib borardi. U qadam tashlar ekan ko'pincha bunday uzun paxta dalalarining o'rtasigacha suv chiqishini o'yladi. Oxiriga ulgurmay suv to'xtab qoladi. Mana, borgan sari paxtalarning bo'yi ham uzunroq, rangi ham to'qroq. Kampir bor kuchi bilan yurishga harakat qilar. Lekin paxta dalasining narigi boshi ko'rinay demasdi. U biroz dam olmoqchi bo'ldi, lekin tayinli joy topa olmay, yana yurishda davom etdi. Momoni daladan anqiyotgan achchiq hid bo'g'ar, nafas yetishi qiyinlashib, xansirashi ortardi. Bundan tashqari, bukilgan gavdasiga, yuzlariga paxtaning och sariq rangdagi badbo'y hidi gullari urilib turar edi. Hozir uyda bo'lganda mazza qilib pomidor va bodring to'g'rab, non bilan qo'shib chalob ichardi. Salqin uyga kirib, soat 4-5 gacha miriqib uxlardi. Boshqa kunlardagiday uyqu izlab sarson ham bo'lmasdi. Qotib uxlardi. Kampirning xato yo'l tanlagani ma'lum bo'ldi. Paxta dalasining o'rtasiga borgan sayin kavushiga ko'proq loy yopishib borardi. Momoning o'jarligi tutib, kavushini botirib bo'lsa-da odimlayverdi. Oldinga intildi. Egat ichidan chiqqan sho'rani aylanib o'tayotib, kavushi toyib uzalasiga yiqilib tushdi. Qo'li tikon ustiga borib tushdi. Nam yontoq ignasi butun tanasini sirqiratdi. Alamdan ko'zlardan yosh otilib chiqib ketdi. Momo o'rnidan turdi. Paxtadan biroz baland bo'yi ko'kka yuz tutdi. U endi qanday yurishni bilmay qoldi. Juda charchagani uchun ortga qaytish va boshqatdan yo'l bosishni xayoliga ham keltirmasdi. U nima bo'lganda ham shu paxta dalasidan chiqib ketadi. Nima bo'lganda ham. Ikki qadam yurmasdan oyog'i qaysidir chuqurchaga tushdi-yu, gavdasi bilan oldinga uchib ketdi. Og'riqdan ko'zlardan olov chiqib ketay dedi. U titrab lat yegan oyog'ini qo'llari bilan sug'urib olmoqchi bo'ldi. Bir tomonga qiyshayib qo'llari bilan teshikdan oyog'ini chiqarib oldi. Qaysi baloga yo'liqqur hayvon qazgan ekan deb tinmay javray boshladi. Keyin loyga uzala yotib oldi. Osmondan qushlarning uchishini aytmasa, ko'k ham paxta dalasiday tinch edi. Tepadan quyosh o'q otar, paxta ichidan ko'tarilayotgan dim havo momoni lohas qilardi. Momo yangi ko'ylagining loy bo'lganini o'yladi. U osmonga qarab paxta ichida yotar ekan, orqasida suv borligini ham his qildi. Qo'li bilan ro'moli va munchog'ini ushlab qo'ydi. Joyida. Endi bu yerdan hech qayoqqa keta olmaydi. Hech qayoqqa. Yo'q. Quyosh ketib, paxta oralab biron bir dehqon o'tishini kutadi yoki traktorning tirillashi eshitilib qolar. Axir bu atrofda odam yashaydi-ku. Ammo o'g'li bilan kelini xavotir ham olishmaydi. Qizinikida qolib go'sht yotgan bo'lsa kerak deyishadi. Qizi esa enam allaqachon uyga yetib borgan deydi. Qachon dardi to'lgandagina so'ratadi. Agar shu paytgacha meni hech kim topib olmasa, bu yerda daryo chekkasida qolgan baliqdek sasib ketaman. Balki paxta terimgacha odam o'tmas. Unda nima bo'ladi? Bariga xudo poshsho. Kampir oyoqlarini yana bir bora harakat qildirishga urinib ko'rdi. Iloji bo'lmadi. Momo paxtani qanchalik yomon ko'rishini, hatto undan dahshatli maxluqdan qo'rqqandek qo'rqishini his qildi. U harakat qiladi. Uydagi quduqning muzdek suvida bo'lgan rayhon qo'shilgan chalobiga yetib boradi. Uni ichadi va mazza qilib uxlaydi. Kampir uxlamoqchi bo'ldi, lekin kun boshni achitib yuborar darajada issiq edi. Momo uzoq vaqt ko'zini yumib yotdi. Avvallari eri mast alas kelsa shunday qilguvchi edi. Keyin yotishidan ham, paxtaning qo'lansa hididan ham jirkanib ketdi. U sudralib bo'lsa-da biroz yurmoqchi, oldinga intilmoqchi bo'ldi. Ozgina yursa paxta egatlari ichidagi suvga lab bossa bo'ladi.
Nima qilibdi? Avvallari shu suvlardan xoplab-xoplab ichguvchi edi-ku. U chuvalchangdek sudrala boshladi. Keyin momoni yo'tal tutdi. Uzoq vaqt yo'talib qoldi. Bir oyoqda turishga urindi. Oldidagi paxta poyalarini sindirib, ularga tayanganicha bir oyoqda o'rnidan turdi. Peshonasidan ter quyular, yuragi tez va lo'killab urardi. Kecha uyidan ichgan shirin choydan boshqa narsa totmadi. Tushlikda qizining uyiga kirib borganda jigarbandining momatalog'i chiqqan yuziga qarab, tomog'idan hech nima o'tmadi. Kechasi ham qizining didiyosi-yu o'zining barg'iga oqayotgan achchiq ko'z yoshi bilan butun vujudi to'lgan edi. Ertalab ham 5 ta bolani to'ydiraman deb hech narsa yeya olmadi. Tushlikda o'z uyimda qalampir, rayhon qo'shib achchiqini muzdek chalob simrarman deb quruq og'iz bilan yo'lga chiqqandi. Mana paxtaning isqirt suviga botib shuni ichib o'tiribdi. Eh, yosh bo'lganda edi. Bu dalalarni boshdan oyoq payxon qilib chiqishga va qaytadan paxta ekib chiqishga ham kuchi yetardi. Umri davomida tong sahardan to yarim kechgacha daladan beri kelmasdi. Shu paxtada 2 bolasini ko'mdi va bu dala endi o'zini ko'myapti. U osmonga qaradi. Hademay quyosh biroz chekina boshlaydi. Odamlar asta-sekin o'rnidan turib, ketmonini yelkaga tashlab dala tomon chiqishadi. Shunda momo bosh ko'tarib baqiradi. Uni topib olishadi va uyiga olib borishadi. Axir hamma yoq paxta darasidan iborat emas-ku. Paxtaning ichida bo'lmas achchiq hidi momoning dimog'ini bo'g'di va biroz nafas olishga qiynalib, yuragi tez urib qoldi. Ko'zlari qizarib, Tangridan madad so'radi. Sal o'tib o'rnidan turmoqchi bo'ldi. Biror oyoqda sakrab adoqsiz paxta egatlaridan o'tib bo'larmikan? Yo'q. O'tib keta olmadi. Paxta unga dahshatli, yengib bo'lmaydigan katta kuchdek tuyulib ketdi. Nahot odamlardan ham kuchli, qadrli bo'lsa, nahot shu dala ichida u mangu qolib ketsa. Yo'q. Bu yerda itdek chala tug'ilgan bolalar kabi o'lib ketishni istamaydi aslo. Kampir duo qildi. Keyin bir oyoqda turishga urindi. Turish bilan butun vujudiga sovuq shamol kirganday bo'ldi. Tanasida yig'ilgan terning achchiq suvi uni bir dam muzlatdi. Keyin yana issiq shamol uni bo'g'a boshladi. U bir oyoqlab oldinga intildi. Bir oyoqda sakrab yurishi bilan yana yiqilib ingrab yubordi. Momo burni bilan tushdi va og'ziga qon sizib kira boshladi. Kampir qo'rqib ketdi. U endi kallasini ishlatishi kerak. Bo'lmasa holiga voy. Axir kimsasiz sahroda qum bahronlari ichida qolib ketgani yo'q-ku. Shunchaki paxtazor ichida. Ko'pi bilan 2-3 soat quyoshning tig'iga bardosh berib tursa bo'ldi. Paxta dalasiga odam o'rmalay boshlaydi. Shunda odam ko'rinadi. Odamlar ham bor-ku axir. Momoning qisiq, xira ko'zlari umid bilan atrofga boqdi. Ammo paxtaning dardirab turgan yaproqlaridan, quyoshning o'tkir nurlari taralayotgan samodan boshqa hech nimani ko'rmadi. U paxta poyasini g'azab bilan sindirdi-da, unga bosh qo'yib yotdi. Bag'riga yengil shamol tekkanday bo'ldi-yu, zumda quyosh uni ham ayovsiz nishonga oldi. Yuragi tez urib, lohas bo'layotganligini his qilib turardi. Uning qayt qilgisi keldi, lekin biron narsa yemagan uchun bu fikrdan ham qaytdi. U tezroq uxlashni istardi. Mo'jiza sodir bo'lsa-yu, uxlab qolsa. Bechora otasi ham shu paxta tufayli qamalib ketdi. U paytlar yosh edi. Onasining aytishicha, bitta eshak uchun tup paxtani yegani uchun otasini qamashgan ekan. Shundan keyin eshakka minmaydigan, bog'lanib turgan eshagiga kesak otib qochadigan bo'ldi. Otasi qamoqdan g'alati, sochlariga oq qorab, tishlari tushib qaytib keldi. Otasi bir kuni qizining eshakka minmaslik sababini eshitib, jilmayib qo'ydi va "Qizim, unday qilma. Menim qamalishimda eshaklarning aybi yo'q. Mashina minib yurganlarning aybi bor." dedi. Shundan keyin eshaklarni kaltaklamaydigan bo'ldi. Tesha momoning ko'zi ilindi. Momoning ko'ziga ikkita chiroyli, ozoda kiyingan bola ko'rina boshladi. Ular shunchalik shirin va xushchiroy ediki, momoning ko'zlari quvnab ketdi. Ular paxta dalasida nima qilib yurganiga hayron qoldi. Kampir o'zining yosharib qolganligini his qila boshladi.
Surati yosh bo'lsa-da, yuragi bezovta urayotganidan, ko'ngli lohas bo'layotganidan ajablanardi ham. Bolalar yaqinlashib kelgan sayin kampir ularni tanidi. Tanimasligi ham mumkinmi? Axir ular uning o'z farzandlari-ku. Dilbandlarini ham tanimay bo'ladimi? Shu dalada oppoq paxta va oq xalta bilan birga yerga ko'mgan farzandlari-ku. Ular tug'ilishganida juda chiroyli bo'lishar ekan-a. Qarang, qanday shirin. Ularning bo'yi paxtaning bo'yidan 1-2 qarich uzun ekan-a. Bolalar uzoqdan u tomon chopib kelishar, qiyqirishar, kulishardi. Ular paxta dalasida edi-yu, lekin ulardan balandlab uchib kelayotganday tuyulardi. Shunda birdan osmonda oppoq bulutlar paydo bo'ldi. Kaptarlar ham uchib keldi. Ular biram ko'p ediki, ko'kda suzib yurgan bulutlarni eslatardi. Kaptarlar farzandlardan oldin onaning oldiga keldi. Uning atrofida ucha boshlashdi. Ona ularga kaftini ochgan edi, qo'lida qayerdandir bug'doy donalari paydo bo'ldi. Oppoq kaptarlar ularni terib yeya boshladi. Kaptarlarning tiniq ko'zlariga havas ketdi. Ularning tumshuqlari har safar qo'liga tekkanda yosh qizlarday entikardi momo. Keyin kaptarlar pirillab uchib ketishdi. Paxta dalasi ham ko'zdan yo'qoldi. Uzoq-uzoqlardan esa ikki bola hamon noma'lum tomonga qarab chopib ketishar edi. Kampir tug'ilmay qonga belangan farzandlari oldida o'zini aybdor deb bilardi. Boshqacha bo'lish ham mumkinmas axir. Men ularni paxta dalasiga almashganman deb o'zini qiynardi momo. O'zga kelgach tushmi bu yo xayoliy alaxsirashmi, nima bo'lganda ham unutishni istadi. Axir u hali kurashadi. Endi oxirgi chorani qo'llash kerak. Shu joyda yuragi yomon bo'lib o'lib qolishi yoki esi og'ib qolmasdan yurishi, oxirgacha to'xtamay odimlash kerak. U emaklab ko'rmoqchi bo'ldi. Biroz yurgach, momoning yuziga tabassum yugurdi. U singan oyog'ini ko'targanicha tizzalari loyga botib emaklar, ojiz oyog'i lo'qillab jonini og'ritishga qaramay, loy egatdan to'rt oyoqlab kasal va cho'loq qari it kabi sudralib borardi. U biroz yurib ortiga qaradi. Haqiqatan, qandaydir hayvon yurganga hech kim shubha qilmasdi. Faqat qaysi jonzot ekanligini hech kim bila olmasa kerak. Hayvonga aylangan odamlar bor, lekin ularning barchasi ham o'zi istab hayvon bo'lmagan. Paxtazorda shuncha yil hayvon singari yashadi-ku. Faqat avvallari ikki oyoqda edi. Go'yo inson edi. Hozir to'rt oyoqda. Aniq hayvon. Momo bu yerdan chiqib ketishi kerak. Tezroq chiqib ketishi. Bu paxta kimlarni yutib yubormadi. Sal bo'sh kelsa meni ham yutib yuboradi derdi o'zi-o'ziga. Kampir qo'llarga tikon kirganini ham his qilmadi. Loyni paxta poylariga jahl bilan artganicha oldinlayverdi. Ko'z oldidan hamon u tomonga qo'llarini katta ochib chopib kelayotgan bolalari ketmas. Kampir nima bo'lganda ham shu paxta dalasida o'lib ketmasligi uchun emaklab ketardi. Kun botib, qorong'u tushgach, kampirning qorayib, qontalash bo'lib ketgan qo'llari paxta poyalarsiz quruq yerga tegdi. Uning yuzini esa tanib bo'lmas, sochlari to'zg'ib ketgan, loy burnidagi qon bilan ko'milib qotib qolgandi. U kelib xansirab cho'zilib yotdi. Keyin yangiyotgan quloqiga qandaydir ovoz eshitildi. Quloq tutdi. Suvning shildirashi ekan. Yonidan to'lib oqayotgan ariqqa sudralib o'zini tashladi. Sayoz ekan. Lekin tani biram yayradiki, xuddi qayerga uchishini bilmay osmonda sho'x o'ynayotgan oqqush misoli edi. Momo yana biroz suv ichida yotsa, esini yo'qotishini tusmollab, suvdan qorayib ketgan tirnoqlari yordamida chiqdi. Keyin yana emaklab keta boshladi. Somon g'aramiga yetgach, o'zi uchun uning bag'ridan joy tayyorladi. Yotish oldidan kiyimlarni yechib somon ostiga tashladi. Uning qovjiragan daraxt kabi yalang'och gavdasi va beliga bog'langan ro'mol bir soniya oy nurida muallaq qoldi. Qorayib turgan paxta dalasiga qarab ma'nosiz jilmaydi. Keyin esa o'zini somon to'dasiga otdi.
Mol boqib yurgan ikki bola ertalab kampirni bug'doy o'rilgan dalada ko'rib qolib, tosh qotishdi. Ro'mol uyat joylarini to'sib turgan bu yalang'och kampirning qalin munchog'i ularga juda tanish edi. Ular qo'rqqanidan nuqul titrashar, kampirga yaqinlashishni ham, qochib ketishni ham bilishmasdi. Kechasi turgan shamol momoning ko'ylagini paxta dalasiga borib urgan, xoshiyasiga behi gul tushirilgan lozimi esa yantoqqa bir uchi bilan ilinib xilpirab turardi. Momoning yalang'och jonsiz gavdasiga quyosh nurlari hamon shaydo bo'lib turar, sochilgan, chaynalgan bug'doy donalarini esa ko'k, oq va ola kaptarlar tim qora tiniq ko'zlari bilan atrofga olazarak boqqanicha terib yer edi. Tinglang va yaqinlaringizni ham bahramand qiling. Audio kitob javoni, ziyo izlagan qalblar manzili.